Mazza. Rahmat. Bo'ldi. E, Rahmat sizga. Yemaysanmi? Mm-mm. Bo'ldi, to'ydim. O, ye. Yetadi. O, yeri burchakda olib kelyapman. A, to'ydim, yegim kelmayapti, nima qilay? Baqiravermang. O'zi dadam to'g'ri aytgan ekan. Nimani? Sen bergan manzilga bordim. Endi kirmoqchi bo'lib tursam, dadam qo'limdan ko'tarib chiqib kelayotgan oldimga, tushunyapsanmi? Yuragim yorilib ketay dedi. Rostdan. Yo'q, e. Shunaqa qildilarmi? Men qara, mendan nimadir yashiryapsan, a? To'g'risini ayt. Yashirmayapman hech narsani. Ayt dedim. Yashiryapsan. Shuncha paytgacha yashirdim. Endi aytmasam bo'lmaydi. Mayli, aytaman. Haligi endi dadajonim.